Qayerdan kiribdi jin? Ja, jin kirmagandir, может, просто крыша si ketgandir. E, qo'y. E. Sen ko'rdingmi buni, ko'rdingmi? Ko'ryapman. Kelinglar, mullalar. Men sizlarni kutyapman. Men 1000 yildan beri yashab kelyapman. Bular точно mulla emas. Voy, sizlar chiqinglar. Buni ko'rish mumkin emas, слишком kuchli. Tezroq chiqinglar. Ha, nima? Qo'rqib ketdinglarmi? Aldoqchilar. Ey, chiq buni ichidan, qo'yib yuborma. Ha, sen chiqarib ko'rchi, chala mulla. Ey, Ya, bu bizni tanib turibdi-ku. E, buni yo'q qilishimiz kerak. O'zingni zo'r deb o'ylaysanmi? Meni chiqara olmaysanlar. Nemki eshak. Chiq tez yo boshqa желание bormi? Chiq bu yoqqa. Enangni yon. O'lay agar sizlarday mullani birinchi marta ko'rib turibman. Bos давай yana. Ey, mulla! Oxirigacha urchi. Yordamga! O'ta kuchli mullalar ekan. Sen yoshroqqa o'xshaysan. Mana unga aytsangchi. Hech bo'lmasa Qur'on o'qitib chiqaringlar. Bo'ldi qilinglar. Men ketdim. Qayerga ketdi? Nima bo'lyapti? Sizlar kimsizlar? Ha? Ey, Ha? o'sar. Yanga? Kiraveringlar, chiqdi.